Men aytamanki, 5 deyman. Ana, tayyor. Menimcha to'g'ri o'ynamayapsan. Bolalar, bu yoqqa. Kelinglar, birga kulishamiz. U tugmaday va yoqin to'y, u sizning yaqin do'stingiz Gideon. Lil Gideon. Gideon. Nima, u bizni yo'q qilishga harakat qilyaptimi? Bu yaramas meni aldab, doim kulbani yo'q qilishni Bir marta o'ylaydi. u meni narsalarimni o'g'irlayotganini ko'rgandim. Unga bo'lgan nafratimiz bizni birlashtiradi. Marhamat qilib Lil Gideon chodiriga tashrif buyuring. Tez orada shu yerda quriladi. Ha, bundan tashvishlanishimiz kerak. Qo'ysangchi, Gideon kulbamni egallash uchun mening ishlarimni buzishi yoki bo'lmasa Aynan hozirgidek demoqchimisiz? Ah, xo'sh, 38, 41, voh, betiskajanda. Gideon. O, Stefan, biz bu yerga tasodifan kelib qolganga o'xshaymiz. Xuddi mushuk va sichqon xavfli o'yini kabi. Ammo bu yerda bitta savol bor. Bu yerda mushuk kim? Masalan, So'z bu yoqqa ber. Yo'q, supurgi emas. O'ldirishyapti. Sen meni so'zlarimni eslab qol, Stefan. Bir kun kelib, albatta bu hujjatlar meniki bo'ladi. Keyingi safar bu hujjatlarni o'g'irlayman. Sirli kulbani boshqa qaytib ko'rmaysiz. Omadingni bersin. Ha, bu seyfning parolini topa olmaysan, chunki u bitta joyda, mening miyamda saqlanadi. Sizni miyangiz siz o'ylaganchalik xavfsiz emas, Stefan qarag'aylari. Bu oxirgi tomchi. Bu kitobning katta sirlarini ochish vaqti keldi. Gravity Falls 19-qism. U qadimiy narsani g'arbga olib bordi va uni odamlar bolakay bobo kun davomida charchadi. Menda ham shunday. Stinam aka, nimaga biz film ko'rmayapmiz? Yaxshi yigitlar filmi. Bu film judayam ajoyib. Bu. Ko'rsangiz yoqib qoladi. Do'stlar, oshxonada ko'rsapalak u menga barmoqlari bilan teginishga harakat qildi. Qo'rqmanglar, hammasi nazoratim ostida. Bu ishni Dipper hal qiladi. Yes. Nima, nimaga men mebel emas? Chunki hayot adolatsiz. Qani endi bor, biz televizor ko'ramiz. Yo'q, Sten aka. Siz har doim men bo'lmag'urishlarga buyurasiz. Bu safar oyog'imni tirab turib olaman. O'sha yerga borasan, dedim. Mayli, boraman. Shu ahmoqona ishlarni. Esingizda bo'lsin, ko'rshapalaklar sizdan ham qo'rqoqroq. O, men o'rdaklarni o'ylayapman. O'rdaklar. Kvak, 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 kvak. Au, bu dezinfeksiya moddasi. Nimaga Stenamak hamma ishni menga buyuradi? Ayniqsa o'sha ishlar qiyin va og'ir bo'ladigan bo'lsa, o'sha ish avtomatik tarzda menga yuklanadi. Nimaga ekan? Nima deb o'ylaysizlar? Kipper, Stenning shaxsiy hayot sirlaridan iborat. Chig'anog'iga tilingni tekiza olmaslik siridek. Qilolmaysiz.